taomlar shohi palav deysizmi? Men tandur somsa degan bo'lardim. Mazori Sharifdagi mana bu somsapazlar va somsaxo'llar ham fikrimga qo'shiladilar deb o'ylayman. Har qalay bozorning chaqqonligi bunga dalildek. Nurullo uch sherigi bilan 2 yildan beri somsa pishirib sotadi. Amma arzon mardim yeydi. Am mardimga g'animat tushadi, am mardimda qani to'yadi, am mazador. Ishlar shukr yaxshi g'animat guzarandi, o'tkaza uchun ustiga maqsadiga g'aribchilik yaxshi bo'ladi. Somsapazlarning aytishlaricha, Mazor Sharifda sayyor tandur somsa sotuvchilar soni yildan yilga ortmoqda. Bundan tashqari somsani uylarda pishirib keltirib sotadiganlar ham bor. Foryobdan kelib umr guzaronlik qilayotgan Muhammad Aslam ham shuning ortidan ro'zg'or kechiradi. U yerda badanasi, u yerda badaladi buni. Ha, germarpali ham bor, go'shtdor ham bor, tarkorli ham bor, har raqam bor. Bir kunda endi bozor 150, 200, 300 dan shunday bo'ladi. Yaxshi bozor, yaxshi. Yetishtira olmaysizlarmi ham shuni? Yetishmam qoladi, yagona barmoqda yetishmam qoladi, shukr. Ushbu havasona tanduri somsa oddiy mardumning cho'ntagi ko'taradigan, ertalab ham tushlikda ham sevib iste'mol qiladigan yemakdir. Bir tasini 20 marta olsa, shu ham kifoya qiladi. Bundan chiqdi kattaroq. Endi shu zotlar ham boshqa mana g'aribona mardum ko'p tomaydiki, borsa bozordan yo bir kabob olsa, yo bir birinchi olsa, yo bir boshqa olsa, shunaqa xayli mardum oladi, yeydi. O'zingiz olasizmi? O'zimiz ham olamiz. Mana aytdim-ku, o'zimiz ham 3ta ham olamiz, 2ta ham olamiz, 4ta ham olamiz. Somsa azaldan afg'onistonlik o'zbeklarning tansiq taomi bo'lib kelgan. O'tmishda to'y va boshqa marosimlar dasturxoniga yog'da qovurilgan somsa tortilgan. Ammo oxirgi yillarda yog'da pishgan va tandurda yopilgan somsalar ommalashib, bozorlardagi havasona taomlar qatoriga kirib ulgurdi. Ko'pchilik uchun bu oila boqishning manbayiga aylangan. Shafi Begog'li, BBC, Mazori Sharif.